Mana, aziz vatandoshlar, avtobusimiz, mana, passajirlarimiz почти to'lib bo'ldi. Xo'p. Mana, рейсовый avtobus bo'lib ketilyapti. Hamma o'zini biletiga. Mana, avtobusda konditsioner. O'tiring, ya'ni to'polon qilib, meni joyim. Mana, video наблюдение, hamma narsasi bor mana. Yo'lovchilar bitta-bitta chiqishyapti. Nasib bo'lsa, hozir uzog'i 20 minutdan keyin уже chiqib ketishadi. Xo'p, ishonarli ekanmi avtobusimiz, yigitlar? Gap zanaydi. Havosi закон, aka. Ha. Sharoitlari закон. Ishonarli. Siz nima deysiz? Shumi Nazmi? Bor kunat mushedmi? Гражданин Tojikov ham равад мушед bemalol. Mayli, eson omon naz rafta beton. Voy, мешать qilyapman aka. Joyim yo'q. Ha, joy topiladi, aka.